assalomu alaykum tumanimiz fuqarolari va mehmonlari bugungi mavzuimiz virusli gepatit a kasalligi bu o'tkir yuqumli jigar kasalligi hisoblanib qo'zg'atuvchisi gepatit a kasalligi hisoblanadi o'zbekiston respublikasida virusli gepait virusli gepatitda a b c turlari ko'proq uchraydi bizni bugungi mavzuimiz ya'ni gepatit a bo'yicha umumiy ma'lumotlarni beramiz maktabgacha yoshda bo'lgan bolalar va kichik maktab yoshdagi bolalar boshqalarga nisbatan ko'proq kasallanadi inkubatsion davri ya'ni virusning organizmga tushishi va kasallikning ilk belgilari paydo bo'lishi o'n besh kundan ellik kungacha bo'lgan muddatni o'z ichiga oladi kasallikning yuqish yo'li alimentar yo'l bo'lib virus bilan zararlangan oziq ovqat mahsulotlari suv o'yinchoqlar va iflos qo'llar orqali yuqadi virus tashqi muhitga chidamli oltmish gradus haroratda bo'lgan ichimlik suvi va tuzli suvlarda ham bir necha oygacha saqlanishi mumkin gepat a kasalligi jigar to'qimasining yalg'iglanishi va nekrozi o'zgarishiga va intoksikatsiya zaharlanish sinomlari paydo bo'lishiga jigar va taloqni kattalashishiga jigar faoliyatining klinik va laboratoriy o'zgarishlariga sariqlik belgilari paydo bo'lishiga siydik rangi to'q rangga kirishi va axlat rangsizlanishi bilan xarakterlanadi klinikasida quyidagi simptomlar namoyon bo'ladi hosizlik va darmozsizlik ishtahan yo'qolishi ko'ngil aynishi qayt qilishlar mushaklarda og'riqlar holatlar yuzaga kelishi mumkin yashash va ish joylarni sanitariya jihatdan qoniqarsiz holatda bo'lishi shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmaslik aholining zichligi oziq ovqat mahsulotini tayyorlash qoidalarinin buzilishi sifatsiz ichimlik suvidan foydalanish virusni ko'payishiga sabab bo'ladi o'z o'rnidan savol tug'ilishi mumkin virusni gepatit a kasalligini oldini olishda nima qilsa bo'ladi bu sog'lom turmush avvalambor sog'lom turmush tarziga rioya qilish shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish oziq ovqat mahsulotini tayyorlashda va saqlashda sanitariya epidemiologik qoidalariga rioya qilish meva va sabzavotlarni iste'mol qilishdan oldin yaxshilab yuvib keyin yeyish kerak yashash joy gigiyenasiga rioya qilish kerak xonalarni shamollatish nam tozalash ishlarini amalga oshirishingiz kerak bo'ladi yodda tuting profilaktik qoidalar kundalik turmush tarzingizga aylanishi kerak shu o'rinda aytish joizki sanitariya epidemiolog osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati toshkent shahar boshqarmasi toshkent shahar sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi qo'shma qaroriga asosan toshkent shahridagi kam ta'minlangan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning farzandlarini bepulga virusli geapatit a kasalligini emlash bo'yicha chora tadbirlar amalga oshirilmoqda bu chora tadbirlar yigirma birinchi apreldan davom etmoqda bu virusli gapatit a kasalligini asosiy oldini olish yo'li bu iо profilaktikadir ya'ni virusli gapatit a ga qarshi vaksinatsiyadir farzandlarni virusli gapatit a kasalligi chalinishini oldini olish maqsadida virusli gepatit aga emlashingizni hamda shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilishingizni so'rab qolgan bo'lar edik rahmat kattakon